Mustahkam eshik, xotirjam hayot, Dorsani tanlang. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Bugun biz sizlarga Center Porte zavodidan M101 model eshigimizni обзор ni qilamiz. M101 eshigimiz aqlli eshik hisoblanadi. Buni kartochka yordamida ochsangiz bo'ladi, kod terib ochsangiz bo'ladi, kalit o'rni ham bor. Asosiy qulayligi barmoq izi yordamida ishlashligi. Eshik qalinligi 10 sm, elektron zamok bilan jihozlangan. Паук замок deyiladi. Bir vaqtning o'zida yon qismdan, uchta o'rindan, balandidan va pastidan yopiladi, ochiladi. Yana bu eshigimiz kamera bilan ham jihozlangan. Qulayligi, uyni ichidan turib ko'chadan kelgan kishini ko'rishingiz mumkin. Shu jihatlari bilan M101 eshigimiz 2025 yil, 2026 yil ko'p klientlarimizga manzur bo'lgan eshiklarimizdan biri.